Bo'ldi. Boshqa pora olmayman. Shu oxirgisi. Bolalar, mana shu oxirgi ichishim bo'ldi. Bundan keyin taqa-taq yig'ishtiraman. Mana shu uchun ham bitta ko'tarish kerak Ha, ekanlar. давай, давай. Qani, qani. Mana shu oxirgisi. Keyin to'g'ri yo'lga qaytaman. Ko'ryapsizmi? Baqirma, eshik ochib turibdi. Aka, hammasida sizni barmoq izlaringiz tasdiqlandi. Shu oxirgisi edi. Shu oxirgisida ham shunaqa bo'ladimi? Oxirgisi degdimi? Oxirgisi degdimi? Aka, yana bir marta analiz topshirib ko'ray. To'rt marta analiz topshirdingiz, foydasi yo'q, cho'tga qo'yamiz endi. O'zi yig'ishtirib yuborish kerak. Oxirgisi. Bo'ldi, qilay. Ana u oxirgisi, oxirgisi deb o'lib ketdi oxiri. Yaxshi narsalar haqida gaplashaylik. Ana sog'lik, salomatlik, baxt. Voy, olaqa.